Assalomu alaykum. Dollarning kelib chiqish tarixi haqida ko'pgina qiziqarli ma'lumotlar bor. Dollar so'zi olmonchadagi taler so'zidan kelib chiqqani aytiladi. O'rta asrlarda dastlab 1519-yilda Germaniyada paydo bo'lgan kumush tanga nomi taler shaklida zarb qilingan. 1873-yilda taler Germaniyada butunlay muomaladan chiqib ketdi. Uning o'rniga marka kirib kelgan, biroq uning nomi xalq orasida qolib ketdi. O'sha paytlarda Angliya va Ispaniya koloniyalarida peso nomi bilan mashhur bo'lgan ispan tangalari ishlatilgan. Bunday tangalarni ko'p joylarda adashgan holda dollar deb atashar edi. Amerika qit'asi ispanlar koloniyasi bo'lgani bois bu hududda ispan tangalari ishlatilib kelinadi. Keyinchalik uzoq davom etgan mustaqillik urushlaridan keyin AQSh mustaqil davlat bo'ladi va milliy valyutani yaratish hayotiy zaruratga aylanadi. 1792-yilda Qo'shma Shtatlarda dastlabki zarbxona tashkil etilgan va AQShning birinchi dollarlari 1794-yilda kumushdan zarb qilingan. Tangalar ko'lami va tarkibi jihatidan Peru va Meksikada zarb qilingan ispan pullariga o'xshash edi. Shu bilan bir qatorda Ispaniya va Meksika pesosi 19-asrning o'rtalaridagi tangalar to'g'risidagi qonunga qadar Amerikada qonuniy to'lov vositasi sifatida ishlatilib kelingan. Oltinga bog'langan valyuta deb ham atalishiga sabab dollar muomalaga kiritilgan vaqtdan boshlab AQSh hukumatı uning qiymatini oltin bilan bog'lagan. 1792-yilda oltinning 1 unsiyasi 19.3 dollar deb belgilangan. 1834-yilda AQShning oltin zaxirasi yetarli bo'lmagani tufayli unsiya bahosi 20.67 dollarga ko'tarilgan. Bu qiymat asrlar davomida o'zgarib borsa-da, dollarning oltin bilan baholanishi va bog'liqligini saqlanib qolavergan. Shuningdek, 1792-yilda muomalada bo'lgan AQSh pulining tarkibidagi sof oltin miqdori 1.6 gram yoki 24.05 gram sof kumushdan tarkib topgan edi. 1834-yilda mazkur oltin tangalar davlatning rasmiy pul birligi sifatida tan olinganligi, so'ng uning tarkibidagi sof oltin miqdori 1.5 gram qilib belgilangan. AQSh dollari birinchi bo'lib 1944-yildagi Bretton Woods bitimidan keyin xalqaro valyuta sifatida tan olinadi va keyinchalik dunyodagi eng ustun valyutaga aylanadi. 20-asrning 60-yillariga kelib, oltin narxi ancha ko'tarilib ketadi. 1971-yilda prezident Richard Nixon dollarning oltin bilan bog'liqligiga chek qo'yadi. Bu xabar rasman 1976-yildagina e'lon qilinadi. O'sha paytda ko'pchilik tahlilchilar dollarning dunyo bo'ylab hukmronligiga chek qo'yildi, oltinga almashilmaydigan valyuta o'z qadrini yo'qotadi degan taxminlarni bildirishdi. Ammo o'tgan davr bu prognozlar xatoligini isbotladi. Valyutadagi tasvirlar, ya'ni S dollar belgisi tarixi haqida. Dunyodagi eng mashhur valyutaning yaratuvchisi nomi Oliver Pollockdir. U inqilob yillarida buxgalteriya daftariga daromad belgisini ko'rsatish uchun dollar belgisidan foydalangan. Uzun inglizcha U ibora piece of eight, ya'ni 1.8 nimchorak qog'ozda o'chirilgan 8ga aylanib, oxir oqibat bizga tanish bo'lgan dollar belgisi paydo bo'lgan. 19-asr oxirlariga kelib, AQSh rasmiy valyutasida prezidentlarning portretlari tasvirlanmagan birinchi dollarlarda Union va Rim mifologiyasi belgilari va mahalliy amerikaliklar ishtirokidagi suratlar bo'lgan. Hozirda dollarni 1929-yildagi standartlari bo'yicha zarb qilishadi. Dunyodagi eng mashhur kupyuralarning ustki ko'rinishi 1929-yilda tasdiqlangan. O'sha vaqtda kupyuraning old qismida portret, orqa qismida tarixiy obidalar, arxitektura va tabiat tasvirlanadi deb ta'sis etilgan.
Dollar haqida 25 ta qiziq faktni ham sizga aytib o'tishimiz mumkin. Eng yirik qiymatdagi valyuta 100 ming dollarlik banknotadir. Prezident Richard Nixon bu kupyurani ishlab chiqarishni to'xtatishni buyurib, eng yuqori nominal banknota 100 dollarlik bo'lishini belgilab qo'yadi. 100 ming dollarlik banknota federal zaxira banklari o'rtasidagi operatsiyalar uchun mo'ljallangan edi va hech qachon muomalada bo'lmadi. İkinci tahmin, yırtılgan banknotalarni almashtirish mumkin. Buning uchun yozuvlarning yarmidan ko'pi mavjud bo'lishi kerak. Uchinchi tahmin, birinchi Amerika dollar tangalari 1792-yilda muomalaga chiqarilgan. 4-chi 1862-yilda AQShning birinchi qog'oz pullari zarb etiladi. Bu tanga pullar tanqisligi bilan bog'liq muammoga yechim sifatida ko'rilgan. 5-chi Marta Washington AQSh valyutasida tasvirlangan yagona ayol. 6-chi George Washington portretida birinchi marta 1 dollarlik banknotada 1869-yilda aks etgan. 7-chi dollar kupyuralarining 94% zararli bakteriyalar bilan ifloslangan. 8-chisi eng ko'p tarqalgan banknota bu 1 dollarlik. Nashr qilingan banknotalarning deyarli 45% ni 1 dollarliklar tashkil qiladi. 9-chi In Good With Trees Xudoga ishonamiz iborasi bilan marta dollar tangalarda fuqarolar urushi davrida paydo bo'lgan 1955-yildan boshlab u barcha banknotalarga bitilgan. 10-chi dollar jargonda bucks deb ham atalgan. Bu so'z bug'unining terisi nomidan kelib chiqqan bo'lib, ingliz tilida bug'u erkakining nomi busk. U bir paytlar hindular bilan savdo qilishning asosiy vositasi bo'lgan. 11. Agar siz banknotani seriya raqami bo'yicha izlashingiz kerak bo'lsa, unda George qayerda deb nomlangan sayt borligini bilishingiz kerak va u aynan o'sha funksiyani bajaradi. 12. 1 dollarliklar AQShning birinchi prezidenti George Washington, 2 dollarliklarda 3 prezident Thomas Jefferson, 5 dollarliklarda 16-chi prezident Shimol va Janub o'rtasidagi urush g'olibi Abraham Lincoln, 10 dollarliklarda AQSh asoschilaridan biri birinchi moliya vaziri Alexander Hamilton, 20 dollarliklarda 7-chi prezident Andrew Jackson, 50-chi dollarliklarda 18-chi prezident fuqarolar urushi qahramoni Ulysses Grant, 100 dollarliklarda olim publitsist va mohir diplomat Benjamin Franklin surati tushirilgan. 13 dollar tangalarining ham o'z nomlari bor. 1 sentlik penny, 5 sent nickel, 10 sent dime, 25 sent quarter, 50 sent half deb yuritiladi. 14 1 dollarlik banknotadagi piramida ostidagi lotincha jumla Nous Ordo Seclorum asarlarining eng tartibi yangi ma'noni anglatadi. 15 Taxminan 90% banknotalarda kokain qoldig'i mavjudligi aniqlangan. 16. 1 dollarlik kupyurada 13 ta o'q, 13 ta park, 13 ta yulduz va 13 ta chiziq bor. Bu 13 ta koloniya ramzi hisoblanadi. 17. Dollarlar juda chidamlidir. Zamonaviy kupyuralar 4000 dan ziyod bukilishlarga chidaydi. 8. Dollarni ishlab chiqarish uchun zig'ir va paxta tolalaridan foydalaniladi. Dollarlar nashr qilinadigan qog'oz tarkibiga 25% zig'ir, 75% paxta va ko'p bo'lmagan hajmda mayda sintetik tolalar kiradi. Bu tolalar ko'k va qizil rangga ega bo'lib, butun kupyura ustida ko'rinib turadi. Banknotaning taxminiy og'irligi 1 gram. 19. AQShda har kuni 37 million kupyura bosib chiqariladi va bu 696 million dollarga teng. Biroq, xuddi shu miqdordagi banknotalar har kuni qo'llashga yaroqsiz holga kelgani uchun muomaladan chiqariladi ham. 20. Biz bilgan va ko'rgan 1, 5, 10, 20, 50, 100 dollarliklardan tashqari 2, 500, 1000, 5000, 10000 100 ming dollarliklar ham bor. 2 dollarlik juda kam nusxada chiqarilgan bo'lsa ham, katta qiymatdagi pullar faqat banklarda to'lovlarda ishlatiladi.
to'lovlarning elektron tizimi, pul ko'chirish yo'lga qo'yilgach, bu pullar muomladan butunlay olingan. Lekin bu banknotalar hali hanuz kimlarningdir qo'lida bor va ularning new music qiymati nominal qiymatida bir necha barobar yuqori. 21. 10 dollarlik banknotaning taxminiy umri 3.6 yilni tashkil etadi. 5 dollarlik kupyura 3.8 yil yashaydi. 1 dollarlik kupyura 4.8 yil, 100 dollarlik kupyura 18 yil davomida muomalada bo'lishi mumkin. 22. 1942-yildan 1945-yilgacha zarb qilingan 5 sentlik tangalarni nikel deb atash mumkin emas, chunki ularning qotishmasi tarkibida shunchaki nikel yo'q. 23. Dollar eng ko'p qalbakilashtirilgan valyutadir. Uning uchun AQShda qalbakilashtirilgan qarshi kurashga doim qattiq e'tibor beriladi. Dollar qog'ozini faqat bitta kompaniya ishlab chiqaradi va bu kompaniyaga AQSh hukumatidan tashqari har qanday joyga mahsulot sotish taqiqlangan. Bo'yoqlar formulasi AQShning gravirovka va muhr byurosi siri hisoblanadi. 1990-yildan boshlab dollar himoyasi yanada kuchaytirildi. Unga qo'shimcha iplar va mikromuhr qo'yila boshlandi. Har bir 7-10 yildan banknotalar dizayni o'zgartirib turiladi. Dollar faqat ikkita fabrikada Texas va Washingtonda tayyorlanadi. Unga qo'shimcha iplar va mikromuhr qo'yila boshlandi. Har 7-10 yilda banknotalar dizayni o'zgartirib turiladi. Dollar faqat ikkita fabrikada Texas va Washingtonda tayyorlanadi. Hamda bu korxonalarda 3000 ga yaqin xodim ishlaydi. 24. Zarb etilgan pullarning 50%gacha qismi AQSh hududidan tashqari chiqib ketadi. 25. 20 dollarlik kupyurada aks etgan Andrew Jackson qog'oz pullarga qarshi bo'lgan. U faqat oltin va kumush tangalar qonuniy to'lov vositasi ekanligiga ishonib keladi. Ayni paytda jahonni egallab turgan 60% dollar pullari, ya'ni tashqi savdoni dollar kursida baholanishi va dollar qiymatida sotib olinishini inobatga olgan holda, qolgan 40%ga ega bo'lgan Xitoy Osiyoda dollardan voz kechish de-dollarizatsiya jarayonini boshladi. Mintaqa davlatlari savdoda sekin-sekin Amerika valyutasidan voz kechib ketishini o'zlariga bilib olishdi. Qayd etilishicha, endi hukumatlar ma'lum bir valyutada shartnoma tuzishadi. Ularning rejasi dollardan voz kechishda maksimal muvaffaqiyatga erishgan Xitoyning faoliyatiga asoslangan. Hozirgi kunda Xitoyning tashqi iqtisodiy savdolari butun dunyoni egallab turgan bir paytda Amerikaning boshqa bir davlatlar bilan bo'lgan nizoli siyosatlari bilan kelib chiqqan holda ularning pul birligini ham inkor etgan bo'lib, Xitoyning kirib kelayotgan tashqi savdosi bilan birgalikda uning yuaniga qaram bo'lishligini, ya'ni yuanda hisob-kitob qilishligini ta'kid etmoqda. Xabarga ko'ra, transchegaraviy savdoda bunday operatsiyalarga o'tish bo'yicha kelishuvlar allaqachon Yaponiya, Indoneziya, Tailand, Malayziya va Filippin tomonidan imzolangan. Xususan, bu haqida kelajakda Xitoy dollardan voz kechib, yuanni jahonning zaxira valyutasiga aylantirish mumkin degan taxminlar ham bor. Ayni paytda O'zbekistonda Rossiyada voz kechishga urilgan, ya'ni Rossiya rubl birligini jahon iqtisodiyotiga olib kirishga urilgan Rossiya davlati ayni paytda O'zbekiston Respublikasi ham dollardan kechishni taklif qilishadi. Ammo O'zbekiston Respublikasi bu taklifni inkor etadi. Sabab O'zbekistonda butun hamjamiyatlar aro, butun davlatlar aro o'zaro do'stlikni saqlab qolish va o'sha jahon miqyosidagi 60% ga ega bo'lib turgan dollarni saqlab turishga qaratilgan.